7 yoshida dutorni mukammal chala olgan Muxtor Ashrafiy o'z otasini o'zining ilk ustozi deya ta'riflaydi. Buxoroda tavallud topgan Ashrafiy keyingi ijodiy taqdirini aynan Toshkent bilan bog'ladi. Aynan mana shu uydan u har kuni o'zi rahbarlik qilayotgan konservatoriya tomon yo'l olardi. Misr va Eron safarlari, opera teatri bilan birgalikda uyushtirilgan ko'plab ijodiy safarlarning avvali ham mana shu xonadondan boshlangan. Umrining so'nggi yillari, betob bo'layotgan oxirgi kunlarini ham Muxtor Ashrafiy ushbu xonadonda o'tkazdi. Muxtor Ashrafiy doimo men Buxoro farzandiman deb ta'kidlardi. Ashrafjon Xofiz oilasida dunyoga kelgan bastakor Buxoroga chin dildan ko'ngil qo'ydi. Bu mehr umrining so'ngiga qadar Muxtor Ashrafiyni Buxoro bilan ipsiz bog'ladi. O'zbek operasi asoschilaridan bo'lmish Muxtor Ashrafiy avval Samarqand musiqa va xoreografiya bilim yurtini, so'ngra Peterburg konservatoriyasining dirijorlik bo'limini tugatdi. Nazariy bilimlar esa uning ilk asari Sodrash marshida amalda sinaldi. Bastakor yaratgan Bo'ron va Buyuk kanal operalari o'zbek opera san'atining avvali bo'ldi. Большой академический театр имени Алишера Навои. Alisher Navoiy nomidagi katta akademik drama teatriga ishga kelgan yillarimni biroz yodga olmoqchiman. U vaqtda Muxtor Ashrafiy teatr rahbari edi. O'shanda men 17 yoshda edim. Taqdir meni buyuk bastakorning o'g'li bilan bog'ladi. Avvalambor men ushbu oilaga bo'lgan cheksiz hurmatimni izhor qilmoqchiman. Kelin bo'lib tushgan vaqtlarim o'zga olamga tushib qolgandek edim. Biroq san'at sohasida faoliyat yuritganim sabab ko'nikish jarayoni tez kechdi. Muxtor Ashrafiy bilan deyarli har kuni teatrda ko'rishardik. Aynan u kishi dirijorlik qiladigan kuni barcha balet aktyorlari tezda mashq qilib olishardi. Avvalambor Muxtor Ashrafiyga bo'lgan hurmat, keyin esa haqiqiy mahorat ustasiga bo'lgan e'tibor sabab. Muxtor Ashrafiy namuna timsoli edi. Uning musiqaga bo'lgan mehri va muhabbati yoshligidan, qo'liga ilk bor musiqa sozini olganda boshlangan. Musiqaga bo'lgan bog'liqlik bastakor ijod etgan har bir spektaklda o'z aksini topgan. Развитие культуры Узбекистана во многом связано именем и творчеством Мухтара Ашрафча. Muxtor Ashrafiyni buyuk iste'dod sohibi desak adashmaymiz. U o'z ishiga shu qadar sodiq inson edi. Balki shuning uchundir o'zbek musiqasi aynan bastakor ijod qilgan davrda yangi pog'onaga ko'tarildi. Alisher Navoiy nomidagi opera va balet teatri ham ushbu noyob iste'dod sohibining e'tiborisiz qolmadi. Opera va balet teatrida faoliyat yuritgan har bir aktyor Muxtor Ashrafiyning asarlari bilan voyaga yetdi. Dirijorlik faoliyatini esa alohida ta'kidlab o'tish kerak. Muxtor Ashrafiy 1930-yildan o'zbek musiqali teatri, keyinchalik Navoiy nomidagi o'zbek opera va balet teatrining badiiy rahbari va bosh dirijori. 1944-yildan esa Toshkent konservatoriyasining o'qituvchisi, professori, rektori lavozimlarda faoliyat yuritgan.
1971 yildan esa bastakor Samarqand opera va balet teatrining badiy rahbari hamda bosh dirijori bo'lib xizmat qildi. Otamni juda yaxshi eslayman. Buxoroga muhabbatim aynan otam aytgan ertaklardan boshlangan. Dadamning bir odatlari bor edi. O'zbek madaniyati va musiqasi haqida biron nima chop etilsa, xoh u jurnalda bo'ladimi, xoh u gazetada, u hamma ma'lumotlarni qirqib olib, yig'ib yurardi. Mana shunday qirqimlardan iborat 11 ta papkamiz bor. Balki otam o'sha vaqtda muzey yaratilishi haqida bilmagandir. Biroq taxmin qilganlari aniq. Men arxitektor bo'lishni xohladim va bo'ldim. Biroq otam avval qarshi chiqqandilar. Vaqt o'tishi bilan bunga bo'lgan munosabatlari o'zgardi. Moskvada o'qib yurgan kezlarim otamga qo'ng'iroq qilib, "Do'stingiz Xachaturyan menga bastakor bo'lishni taklif etyapti. Nima qilay?" deganimda otam, "Xachaturyan yaxshi bastakor. Biroq sen u yoqdan bu yoqqa o'zingni otma, bir yo'lni tanla" degandilar. Otamni mukammal inson bo'lganlar deb o'ylayman. Otam bo'lganliklari uchun emas, 10 ta tilni mukammal bilgan Muxtor Ashrafiyni kasbiy jihatdan hurmat qilaman. Alisher Navoiy nomidagi opera va balet teatri. Bu maskan Muxtor Ashrafiyning orzusi edi. Shu yerda uning Dilorom operasi namoyish etilganda esa Muxtor Ashrafiy quvonchdan ko'z yoshlarini tuta olmagan. Так, прошу. Два такта, да? Один такт. Ну, какой-то 155, один до 155. Один до 150. Прошу. Рожок, и это мне не надо сюда. Так, прошу, свободный рожок. Ра. Энд Букшина, ну, консерватория Киргенлер, да? Блес, худо Кирген, да, и Осмо Кирден. То есть, что на кабр, возле Чирайлик Богенлер. O'zi ko'rinishlari, boshqalari. Men oxiriga dirijorlik qilgan Rustam va Sohrob degan asarini, oratoriya, muzikalni oratoriya, juda katta asarini o'zlari dirijorlik qilgan, o'sha dirijorlik paytida jarayonida o'zini yomon sezib qolgan. Shundoq oxirigacha yetkizib, shu asarini yetkizib, keyin shundoq tushdi-da, dirijorskiy pultdan tushdi-da, shundoq nimaga o'tib sahnani orqasiga kulisaga chiqib yiqilib tushdilar. O'shanda infarkt bo'ldi, juda bir og'ir infarkt bo'ldi. O'sha infarktdan keyin o'zlariga keldi-yu, lekin o'sha oxiriga chiqishi Bastakor yodi doimo e'zozda. Muxtor Ashrafiyning ijodiga bag'ishlab uy-muzeyda ko'plab badiiy kechalar, uchrashuvlar doimo o'tkazib turiladi. Biz Muxtor bilan yoshligimizdan tanish edik. Ilk uchrashuvimiz Gruziyada ro'y bergan. O'sha vaqtda men uni oilasi bilan tanishgandim. Keyinchalik esa bastakor bilan yana Tbilisida o'tkazilgan konsert dasturida ko'rishib qoldik. O'sha vaqtda u o'z orkestr jamoasi bilan yorqin ijod namunalarini ijro etgandi. Gruzin xalqi o'zbek musiqasidan hayratda qoldi. Shaxsan men uchun ham o'zbek musiqasi yangilik edi. Ushbu musiqani jahon hamjamiyatida o'rni oshishida esa Muxtor Ashrafiyning o'rni beqiyos. Oilaviy davrlarning bosh mavzusi musiqaga oshno bo'lgan kechalar haqida bo'ladi. Garchi Muxtor Ashrafiyning oila a'zolaridan hech biri o'z hayotini musiqa bilan bog'lamagan bo'lsa-da, har bir qalb tomirida musiqa hissi bor. Har bir oila vakilida esa buyuk bastakor familiyasi mavjud. Bu esa katta sharaf, burch, mas'uliyat. Muxtor Ashrafiyning buyuk nomi xorijda ham mashhur. Aynan yurtimizda bastakorlik kasbiga asos solgan dirijorlik maktabining ilk qaldirg'ochi, buyuk jamoat arbobi, publitsist va murabbiy Muxtor Ashrafiy butun hayotini O'rta Osiyoda yangi musiqa madaniyatini yaratishga sarf etdi. Agar bastakor tirik bo'lganda bu yil 99 yoshni qoralardi.